Fitfilyon simqatda-yu 120 ming simqatda. Hozir nomer 1 bo'lgan Charlotte Tilbury fiksatorini xohlaysizlar, lekin ololmaysizlarmi? Selfooddan sizlar uchun biriga bir fiksatori desam-da. Charlotte Tilburydan sepamiz. Ikkinchisiga Selfood fiksatori sepiladi. Charlotte Tilburyni 2-3 minut kutsanglar qurishini, Selfoodda faqat 5 minut kutiladi. 5 minut o'tdi. Charlotte Tilbury o'zini har doim hayratda qoldiradi. Keyingisi Selfood. Bu nima deyapti endi? Ko'rishingiz uchun. Farq qayerda bor? Qachongacha marketing qurboni bo'lasizlar? Sizlar faqat o'zingizlarning cho'nchagingizga zarar qilasizlar. Tarkibida 30 SPF bo'lgan, ya'ni 24 soat turib beradigan 120 ming so'mlik fiksatorni qayerdan topasizlar? Asel Cosmeticsga borasizlar, Selfood fiksatorini olasizlar, sepasizlar, bemalol ko'chaga chiqaverasizlar.